xitoy savdo vazirligi hamda o'zbekiston qishloq xo'jaligi vazirligi vakillari ishtirokida o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi mutaxassislari bilan video muloqot bo'lib o'tdi unda xitoy fitosanitariya talablari asosida o'zbekistondan mahsulotlarni eksport qilish va bu borada fitosanitar xavfsizlikni ta'minlash masalalari muhokama etilib xodimlar malakasini oshirish va tajriba almashish ham maqsad qilindi videokonferensiya shaklida bo'lib o'tgan seminarning ochilish marosimida xitoyning o'zbekistondagi elchixonasi vakillari xitoy qishloq xo'jaligi vazirligining xalqaro aloqalar xizmati mutasaddi rahbarlari anjan va xun chenz ikki davlat o'rtasidagi karantin xizmatlari borasidagi aloqalarga to'xtalib kelajakda uni yanada mustahkamlanishiga ishonch bildirishdi seminardan ko'zlangan asosiy maqsad mamlakatimizda yetishtirilayotgan mahsulotlarni xavfsiz zararli organizmlarsiz xitoy va boshqa davlatlar bozorlariga eksport qilinishida qator kelishuvlarga erishishdan iborat iborat xitoyning agro sohasida uch yuz milliondan ortiq fermerla jalb qilingan ushbu davlat guruch bug'doy kartoshka pomidor choy tariq arpa paxta o'simlik yog'i va so'y ishlab chiqarish bo'yicha jahon yetakchisidir shuningdek xitoy oziq ovqat mahsulotlari xavfsizligini ta'minlashda qat'iy standartlar qabul qilingan va shu boisdan import mahsulotlari uchun yuqori fsear talablar qo'yiladi ya'ni inspeksiya mutaxassislari xitoy va o'zbekistonda keng tarqalgan meva sabzavot zararkunandalari va kasalliklarga qarshi kurash usullarini taqqoslash pomidor bug'doy paxta va boshqa mahsulotlarda uchraydigan zararkunanda hamda kasalliklarga qarshi kurash usullarini taqqoslash zararkunandalarga qarshi fumigatsiya qilish texnologiyasi aqlli qishloq xo'jaligi zararli obyektlarni monitoring qilish va kurashish bo'yicha tajriba almashishdi